Hammaga salom. Bugungi kunda yurtimizdan O'zbekistondan Slovakiyaga kelayotganlar ishlash maqsadida soni ortib bormoqda va ular ichida taksida ishlashni istaydiganlar ham talaygina topiladi. Shu sababdan 2 yil mobaynida, xudo xolasa 2-yil bo'lyapti taksida ishlayotganimga. Taksida qancha pul topsa bo'ladi, nima bo'ladi, hammasini Bolt haftalik qilib to'laydi. Har dushanba kuni bir hafta ishlaganda shotka tashab beradi. Keyingi hafta xudo xolasa polni haftalikda ishlab ko'rsataman. Ushbu videoni Slovakiyada yurgan yoki O'zbekistondan Slovakiyaga kelmoqchi bo'lgan zavodlarga ishlagani, yoki taksi qilish maqsadida bo'lgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Hammasini ko'rsataman. Ushbu video yetarli darajada prosmotr olib, obunachi olib kelsa, keyingi hafta inshaalloh ko'rsataman hammasini. Necha pul, qancha rasxod bo'ladi, qancha ketadi, qancha pul topiladi, necha soat ishlanadi, nechta zakaz bajariladi, hammasini ko'rsataman. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar.